İşte bugün cumaligi uchun esimga tushib ketdi shu narsa. Men har juma onajonim rahmatlidi ruhlariga atab Qur'on o'qiyman. Joylari jannatdan bo'lsin inshaalloh butun onalarimizni, o'tgan onalarimizni. Shu bir ora nimadir bo'lganki juma kuni Qur'on o'qolmay qolganman-da. O'sha Qur'on o'qolmay qolgan juma kunim bu narsaga ancha bo'ldi. Onam rahmatli tushunmay kirganlar, o'sha kuni kechqurun. Onam rahmatli tushunmay kirganlar, ya'ni ruhlari bezovta bo'lganmi? Qur'on o'qimaganimga har juma o'qiyman-da, chunki bugungacha o'qiganman, bundan keyin ham o'qiyapman, davom etaman ya'ni. Shu bir juma shu esimdan chiqib qolganmi, nimadir bo'lgan, o'qolmay qolganman, shu juma oqshomi tushunmay kirib ruhlari bezovta bo'lganimda, shu onam. O'shanda o'ylab aytdim-da. Haqiqatan ham onalar hech qachon o'lmaydi degan gap rost ekan. Ya'ni o'lgan taqdirda ham har doim ruhlari farzandlari bilan birga bo'ladi deyishgan gap rost ekan deganman o'shanda. Ya'ni bir kun juma kuni Qur'on o'qimaganimga onajonim, rahmatli onamning ruhlari bezovta bo'lib tushunmay kirganlar-da. O'shaning uchun bugun juma, qadirdonlar. O'tgan onalaring bo'lsa, otalaring bo'lsa, yaqinlaring bo'lsa, ruhlariga duo qilinglar. Barchamiz o'tgan yaqinlarimiz, ota-onalarimizni joylari jannatdan, oxiratlari obod bo'lsin. Qolgan yashayotganlarini ham umrlari uzoq, tanajonlari sog' bo'lsin. Juma ayyomilar muborak bo'lsin. Jonlar sog' bo'lsin.